31 may kuni So'x anklavidagi Chashmaq qishlog'ida O'zbekiston va Qirg'izistonlik aholi o'rtasida to'qnashuv sodir bo'ldi va unda har ikki tarafdan 230 ga yaqin odam jarohatlandi. Dag'anaki jangdan to'qnashuvga aylanib ketgan hodisada ikki tarafdan 1000dan ortiq odam ishtirok etdi. Tomonlar bir-birini toshbo'ron qildi, bir necha uyga o't qo'yildi. O'zbekiston va Qirg'iziston chegarasining bahsli hududida joylashgan Chashma buloq ustidagi janjal 31 may kuni mahalliy vaqt bilan tushga yaqin boshlandi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, chegaraning ikki tarafidagi aholi buloq suvini talashib qolgan. Avvaliga ular o'rtasida taxtanaga jang bo'lgan, so'ngra mojaroga ikki tarafdan yig'ilgan odamlar qo'shila boshlagan. Mojaro 31 may oqshomiga kelib jiddiy to'qnashuvga aylanib ketdi. Qirg'iziston rasmiylari bergan ma'lumotga ko'ra, hodisadagi ishtirokchilar soni 1000 nafardan oshadi. Hodisada qarshi taraflar bir-birini toshbo'ron qilgan, chegara sum to'siqlarini ko'chirib olishga uringan, O'zbekiston tomonidan 2ta, Qirg'iziston tomonidan esa 1ta uyga o't qo'yilgan. Hodisaga guvoh bo'lgan so'qliklar baqir-chaqir ovozlari orasida o'q ovozlarini ham eshitganini aytmoqda. Biroq O'zbekiston va Qirg'iziston rasmiylari bergan rasmiy bayonotlarda hodisada qurol qo'llanganiga oid ma'lumotlar hozircha berilmadi. So'x tumani tibbiyot birlashmasi xodimining 1-iyun kuni ozodlikka aytishicha 31 may oqshomigacha shifoxonaga 200 nafar jarohatlangan so'xlik keltirilgan. Birlashma xodimiga ko'ra, jarohatlanganlardan 13 nafari o'q yegan, 187 kishi boshqa jarohatlar bilan keltirilgan. Bizdagi so'nggi raqamga ko'ra, o'q yeganlar 13 ta, jarohatlanganlar 187 ta. Hozir shifoxonani harbiylar qo'riqlayapti. Bemorlar kelishi to'xtagan. So'xlik shifokorlaridan biriga ko'ra ham, o'q yeganlar bor va ulardan ayrimlarining jarohati og'irdir. Bir bemor 3 ta o'q yegan. Pistoletdan oyog'iga, bo'yniga va jinsiy a'zosiga o'q yegan. 2001-yilda tug'ilgan MSS. O'q bir tomonidan kirib, narigi tomonidan chiqqan. Ahvoli o'rta og'ir, ko'p qon yo'qotgan. Ikkinchi bemor TD. 1991-yilda tug'ilgan. Demursat qishlog'idan. U ham o'q yegan. 1-iyun kechga yaqin So'x tumani hokimligi axborot xizmati jarohatlanganlar soniga aniqlik kiritdi. Rasmiy xabarda hodisada yaralangan o'zbekistonliklar soni 187 nafar ekani, ahvoli og'ir bo'lgan 15 nafar bemor vertolyotlarda viloyat shifoxonalariga yetkazilgani aytildi. 15 bemorni qanday jarohatlar og'ir ahvolga solganiga aniqlik kiritilmadi. Ayni paytda Qirg'iziston Sog'liqni saqlash vazirligi 1-iyun kuni bu to'qnashuvda jami 25 qirg'izistonlik jarohatlangani, bulardan 2 nafarining ahvoli og'irligini ma'lum qildi. Qirg'iziston tomoniga ko'ra, qirg'izistonliklarning hammasi toshbo'ronda jarohatlangan. O'tizbirinchi may kuni So'xdagi ma'muriy binolardan biri oldiga yig'ilgan yuzlab odam harbiylar qurshovida chiqib ketayotgan mulozimlarni toshbo'ron qildi. Hodisa aks etgan videolardan ko'rinishicha, olomon bu mulozimlarni So'x xalqini qiynayotgan chegara, yo'l va suv muammolarini yillardan buyon hal qilib bermagani uchun toshbo'ron qilgan. Guvohlarning iddao qilishicha, yuziga niqob taqib olgan va harbiylar pinjiga yashirinishga uringan basavlat mulozim Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevdir. Guvohlar Farg'ona hokimi, So'x tumani sobiq hokimi bilan birga 31 may kuni tushdan keyin voqea joyiga borgani, ular So'x tumani ma'muriy binolaridan birida mahalliy rahbarlar bilan uchrashgani. Uchrashuvdan chiqqan paytida esa olomon g'azabiga uchraganini iddao qilmoqda. Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevning o'zi esa 1-iyun kuni So'x tumaniga borgan bosh vazir Abdulla Aripov yonida ko'rinish berdi. Chegaradagi bu ziddiyatli hodisa ortidan O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov ham 1-iyun kuni Chashma qishlog'iga yetib bordi. Avvaliga Qirg'iziston bosh vazirining birinchi o'rinbosari Qubatbek Buronov bilan uchrashdi. Tomonlar chegaradagi ziddiyatning eskalatsiyasiga yo'l qo'ymaslik hamda birgalikda tekshiruv o'tkazishga kelishib oldi. So'ngra bosh vazir norozi bo'lib yig'ilgan minglab so'xlik qarshisida chiqish qildi. Mana ko'ryapsizlar, oldin qo'shnilar bilan kechirasizlar, mana Tojikiston bilan O'zbekistonni prezidentini mandat turganini ko'rganmisizlar? Qachon bo'lgan? 30 yil davomida bo'lganmi yo'qmi? Kim bu yo'llarni ochdi? Hech kim. Mirziyoyev ochdi. Hech kim yo'q.
bosh vazir o'z nutqida suxliklarning muammolaridan prezidentning xabari borligini aytdi. Vazir muammo derkan, Tigrasi Qirg'iziston hududi bilan o'ralgan anklav aholisini yillardan buyon qiynayotgan yo'l, suv va yaylov muammolarini alohida sanadi. Mana bugun hozir birinchi qo'ygan masalamiz Qirg'iziston tomoniga birinchi qo'ygan masalamiz. Bu o'sha Rishton Rishton So'x yo'nalishidagi yo'lni chegarani qisqa muddatda ochish. Bu degani 80 kilometrga Farg'onaga yoki Vodilgacha boradigan yo'l qisqaradi. To'g'rimi? Yer ostidan chiqqan madan bu yaratganni bergan bandasiga ne'mati. To'g'rimi? Shunda bo'ladigan bo'lgandan keyin uni faqat u bandasimi, bu bandasimi, qaysi millatdan qat'iy nazar, uni yaratganni bandasini hammasi foydalanishga haqqi bor. Shuning uchun biz aytdikki, o'tni to'g'rilab, top-toza qilib, chiroyli qilib bir park hududi qilamiz, yaratamiz. Lekin undan hamma baravar foydalanadi. Suvi tozalash payti keladigan bo'lgan bo'lsa, uni kerak bo'ladigan bo'lsa, birikta gaplar chiqib ketibdi, ya'ni kimdir u suvi hovuzda kimdir cho'mildi degan. Cho'milmaslik uchun uni panjara bilan chiroyli qilib o'rab qo'yamiz. Bo'ladimi? O'z navbatida sug'liklar ikki davlat chegarachilari yillardan buyon ularga noqonuniy muomala qilayotgani, chegaradan o'tayotganda pora talab qilayotgani, hatto ayol qizlarga tajovuz ham bo'layotganini da'vo qilib bosh vazirga arz qildilar. Shuningdek, o'ta tarang vaziyatda davom etgan bu namoyishda So'x ahli Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyevning iste'fosini talab qildi. Mana shuncha xalqqa rahmingiz kelsin. Hoja aka, unaqa bo'lmaydi bundan keyin. Shuhrat Madaminovich, qani. Topchim! Kelchim! Bosh vazirning ilk bor bu tumanga kelib, aholi bilan shaxsan uchrashganini alohida ta'kidlagan Aripov esa bot-bot norozi aholini tinchlantirishga urindi. Agar eshitsanglar men gaplashaman, eshitmasanglar men ketaman. Gapiring. O'zi davlatchilikni qonun qoidasi bor. Qachon sizlar bilan bosh vazir bilan kelib gaplashgan? Qachon sizlar bilan biron bir tempda vazir kelib masalan gaplashgan? Ha, eshitdingmi bo'lmasa? Tumas, ya, axir shuna bebut olib to'xtadi. Men yana qaytarib aytaman, meni muhtaram prezidentimiz yubordilar, borib, men xalqim bilan uchrashib, gaplashib, nima masalasi bo'lsa, qani olib kel, o'tirib ko'ramiz, xalq qilish chorasini xalq ko'ramiz. Shuning uchun men kelib turibman sizlar oldinglarda. Rahmat. Gapirmasimdan 4tasi o'tdan, 2tasi antdan turadi. Nima degan gap bu? O har bitta rahbarni o'zini qo'yishi qonun qoidasi bor. Davlatchilikni o'ziga yarasha nimasi bor. Albatta ko'rib chiqamiz bu odamni ham. Men hozir yozib olinglar o'sha odamni. Ko'ramiz. Lekin eshitinglar. Eshitinglar. O'zi har bitta anaqani muddatni har bitta muddatni. O'sha qo'yilayotganda rahbar qo'yilayotganda uni o'zini o'sha paytdagi sharoit dasturlardan kelib chiqqan holda uni anaqasi ko'riladi. Albatta ko'rib chiqamiz uni ham. Boshqalar qatori. Agar biz ham sizlarga o'xshab munosib deb hisoblasak, bunda muhtaram prezidentimizga taklifini kiritamiz. May kungi insident ro'y bergan Chashma bulog'i O'zbekistonning Chashma va Qirg'izistonning Birlik qishloqlari o'rtasida yillardan buyon mojarolarga sabab bo'lib qolmoqda. Buloq ikki davlat o'rtasida hanuz bahsli bo'lib qolayotgan hududda joylashgan. Bu yerda ikki qubga yaqin suv bor. Jarim quvini o'zimizda yel foydalanadi, qolgan quvini o'shalar foydalanadi, 1.5 quvini. Buloqning aylanasida taqto va tala jumushlari yurib jatadi. Qachon qana o'sha ikki tarafdan teng o'sha chegaralarni delimitatsiya va demarkatsiyalov bo'yicha jumushlar tayyor bo'lganda, bu masalalar o'sha hukumatlararo komissiyaning o'tirumida ma'qullashilib yoziladi. Aga chein bu hozirgi uchrda el orasida o'sha jergilikdi chechim aylanan eldernin orasidagi tushunmovchiliklarga hech qanday negiz yo'q deb aytsak bo'ladi. O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi chegara chizig'ining umumiy uzunligi 1379 kilometrni tashkil qiladi. Bu chegaraning 5% tomonlar o'rtasida hanuz bahsli bo'lib qolmoqda, delimitatsiya va demarkatsiya ishlari yakuniga yetmagan.
Sog'liklar bilan shaxsan uchrashgan Aripov o'z nutqida prezident Mirziyoyev marhum prezident Islom Karimovning 30 yillik boshqaruv paytida qo'shnilar bilan yopiq turgan chegaralar ochilganini qayta-qayta urg'uladi. Bosh vazir norozilarni Qirg'iziston ichida qolib ketgan So'x anklavining 60 mingga yaqin aholisi muammosini ham prezident Mirziyoyev hal qilib berishiga ishonishga chaqirdi. Ayni paytda vazir bu jarayon uzoq vaqt olishini alohida ta'kidladi va bu vaqt ichida so'xliklarni turli ziddiyatlarga qo'shilmaslikka chaqirdi. Aks holda buning oqibatlari og'ir bo'lishidan ochiq-oshkora ogohlantirdi. Bu masalani albatta bu bir kunda bo'ladigan narsa emas, lekin hammasini nima qilamiz va yo'lni ham ochish masalasini ham o'sha boyg'isi yetayotgan taklifni ham albatta birgalikda ishlaymiz. Xudo xolasa, Xudo xolasa albatta men hamma narsa qo'limdan keladi deb aytmayman, lekin eshitinglar. O'zi har bitta anaqani muddatni har bitta muddatni o'sha qo'yilayotganda, rahbar qo'yilayotganda uni o'zini o'sha paytdagi sharoit dasturlardan kelib chiqqan holda uni anaqasi ko'riladi. Albatta ko'rib chiqamiz uni ham. Boshqalar qatorida. Agar bizni ham sizlarga o'xshab munosib deb hisoblasak, unda muhtaram prezidentimizga taklifini kiritamiz. Lekin bosim qilmanglar. Bosim qilmanglar. Bosim qiladigan bo'lsanglar, uni yaxshilik bilan tamom bo'lmaydi.